Jamiki borliqni yaratgan Allohu taolo o'z hadisi quddisisida shunday deydi: "Ey odam bolasi, biror hokim yoki sultondan qo'rqmagin. Modomiki mening sultonligim boqiy ekan, aslo qo'rqma. Meni hukmronligim esa boqiydir. Ey odam bolasi, rizqdorligidan qo'rqma. Vaholanki mening xazinalarim to'ladir. Ular hech qachon bitmas. Ey odam bolasi, men seni ibodat uchun yaratdim. O'yin kulguga berilmagin. Rizqingga men kafil bo'ldim. Ko'p kuyinib ovora bo'lmagin. Agar men tahsin qilgan narsalarga rozi bo'lsang, tanang va qalbingga xotirjamlikni ato etaman va mening huzurimda maqtalganlar qatorida bo'lasan. Modomiki tahsin qilganimga ko'nmas ekansan, buyukligim va oliyligimga qasamki, sening ustingga dunyoni hokim qilib qo'yaman. Unda sen xuddi yirtqichlar quruqlikda yugurgandek sen ham yugurib yurasan. Ammo men taqsim qilgan narsadan o'zgasiga erisha olmaysan. Ey odam bolasi, osmon u yerlarni yaratdim va bu yaratishim meni ojiz qoldirmadi. Senga bir kunlik beradigan rizq meni ojiz qoldirarmidi? Ey odam bolasi, mendan ertangi kunni rizqini so'ramagin. Xuddi men sendan ertangi amalni talab qilmagandek. Ey odam bolasi, men senga juda muhabbatliman. Ha, senga juda muhabbatliman. Sening ustingdagi haqqim hurmati, sen ham menga muhabbatli bo'lgin. Bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimiz keng tarqalishi uchun like va kommentariyada o'z fikringizni qoldiring.